ekologiya vazirligi toshkent shahri atmosfera havosining ifloslanishi yuzasidan ma'lumot berib bunga sabab bo'layotgan asosiy omillarni sanab o'tdi vazirlikning bildirishicha poytaxt havosining ifloslanish darajasi ortib borayotganiga tabiiy va antropogen omillar sabab bo'lmoqda jumladan toshkentda yashil hudud kamaygan xususan daraxtlar va butalarning kesilishiga e'lon qilingan moratoriy davrida 49 mingga yaqin daraxtlar noqonuniy ravishda kesib tashlangan shaharsozlik bosh rejalari tasdiqlanmasdan qurilish ishlari betartib amalga oshirilmoqda xususan toshkent shahrida bir necha marotaba qurilish ishlarini amalga oshirmaslik bo'yicha maratoriy e'lon qilingan bo'lsa-da, qurilish hanzuzgacha davom etmoqda shaharlarda transport va piyodalar oqimining kesishmalari soni kamaytirilmagan magistral yo'llardagi yuklama darajasi pasaytirilmagan transport oqimi tarkibini tezlik rejimini tarkibiga solish sikli optimallashtirilmagan yo'l harakatini to'g'ri tashkil etilmagan natijada toshkent shahrida tirbandlik holatlari ko'p kuzatilmoqda iqtisodiyot tarmoqlari va aholining energiya resurslariga bo'lgan talabi ortishi natijasida uglevodorodlardan jumladan ko'mir yoqilg'isidan foydalanish hajmi ortmoqda xususan ikki ming o'n to'qqizinchi yilda uch butun o'ndan to'qqiz million tonna ko'mir yoqilg'isidan foydalanilgan bo'lsa ikki ming yigirma ikkinchi yilda bu raqam besh butun o'nda uch million tonnaga ikki ming yigirma uchinchi yil yakuniga ko'ra esa olti butun o'ndan yetti million tonnaga yetgan kuz qish mavsumida aholiga markazlashgan issiqlik yetkazib berish uchun mavjud issiqlik markazlari tomonidan qo'shimcha yoqilg'i sifatida mazut yoqilg'isidan foydalanish atmosfera havosining keskin ifloslanishiga hamda aholi e'tirozlariga sabab bo'lmoqda ma'lumotlarga ko'ra birgina toshkent shahridagi mavjud oltita issiqlik markazlarining to'qqizta qozonxonalarida dekabr oyida uch ming tonna mazut yoqilg'isidan foydalanilgan toshkent havosi ifloslanishiga shamol yo'nalishi va tezligi havo harorati quyosh radiatsiyasi atmosfera yoqilg'ilarining miqdori va davomiyligi harorat intervensiyalari va boshqa tabiiy omillar ham sabab bo'lmoqda ta'kidlanishicha toshkent shahri tog'lar bilan o'ralgan va chuqurlikda joylashgani sababli shamol aylanmasligi hisobiga chang havo oqimi shaharda turib dimlanib qoladi va tabiiy yo'l bilan chiqib ketmaydi vazirlik respublika hududida atmosfera havosini muhofaza qilish borasida qator ishlarni amalga oshirish rejalashtirilganini bildirdi jumladan atrof muhitga ta'sir ko'rsatish bo'yicha birinchi va ikkinchi toifali sanoat korxonalarida chang gaz tozalash uskunalari o'rnatiladi mavjudlari esa rekonstruksiya qilinadi avtotransport vositalari tirbandligini kamaytirish va harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida toshkent shahri hududida kunning tig'iz vaqtlari soat yettiyu nol noldan soat o'nu nol nolga qadar va kechki soat 17.00 dan 20.00 ga qadar yuk tashish uchun mo'ljallangan vazni 3.5 va 12 tonnadan ortiq transport vositalarining harakatlarini cheklash 2010 yilgacha ishlab chiqarilgan barcha toifadagi avtotransport vositalari harakatlanishini taqiqlash avtotransport vositalari egalariga zamonaviy avtotransport vositalariga o'tish uchun imtiyozlar ya'ni preferensiyalar subsidiyalar berishni yo'lga qo'yish so'nggi yillarda avtomobil yo'llarida yuzaga kelayotgan tirbandliklarni kamaytirish maqsadida tajriba tariqasida avtomobillar harakatlarini maqbullashtirish uchun avtomobillarni toq va juft kunlarda boshqarish qoidasini joriy etish shaharning diqqatga sazovor markaziy ko'chalarida avtotransport vositalaridan xoli hududlarni tashkil qilish jamoat transportini to'liq elektr gaz balon yoqilg'isi va boshqa muqobil yonilg'i turlariga o'tkazish shuningdek yo'l infratuzilmasini tashkil etish barcha turdagi qurish kuruş obyektlarini qurishga moratoriyg e'lon qilish toshkent viloyatining toshkent shahriga tutash tumanlarida sanoat maqsadlarida ko'mir yoqilg'isidan foydalanishni taqiqlash mikro iqlim mo'tadilligini ta'minlash atmosfera havosini sifatiga ijobiy ta'sir etish maqsadida sun'iy suv havzalarini barpo etish ilmiy va puxta ishlangan xulosalar asosida shamol tezligini pasaytirish tuproq zarralari ko'chishining oldini olish maqsadida toshkent shahri atrofida yashil belbog'lar barpo etish atmosfera havosining sifat ko'rsatkichini doimiy e'lon qilib boradigan tablo va monitorlar o'rnatish albatta bu ko'rilayotgan chora tadbirlar qanchalik samara berishini vaqt ko'rsatadi yangiliklarni daryo uzda kuzatishda davom eting